Nechiga kirding? 6ga. Kim urdi bu yoqqa? Islomiddin. Voy, Islomiddinga aytib qo'y, zato man seni tug'ilgan kuning bilan tabriklayman. Hop. Katta bola bo'lgin, hop. Islomiddinga ham bergin. Farzandingiz tug'ilgan kuni. 4 yoshga kirdi. Sizga men rahmat demoqchiman, nimaga aytaymi? Ko'p otalarning ishi yo'q. Ana ish ko'p. Ish ko'p. Ha, ulgurmaydi, lekin farzandingizga shunaqa e'tibor berayotgan ekansiz, hali ko'rsatib mevasini beradi. Sari bola pizzani tanlaganingizdan xursandmiz aka. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Tug'ilgan kunlarimizda nishonlayotganingiz uchun rahmat. Andijonga respekt, gap yo'q. Odam вообще zo'r, hurmat qilib kelganinglarga rahmat. Faqat sari bola to'yis bermaymiz. Andijonda bo'lganim uchun va o'zimni yaxshi ko'rgan, o'zi tengdoshim. Lekin mana aka deydi, men uni uka deyman. Andijonlik bolada ham mana bunaqa sovg'a mana sanga. Muhammad Ali, sen bilarsan aka? Muhammad, bugun tug'ilgan kuningmi? Rostdan. Senga shokoladli pitsa bo'lmasa. Yeganmisan bunaqasidan? Mana andijonlik bola to'yishsan, o'yinchoqlar. Rahmat. Qarshachaq qo'yinglar. Katta bola bo'lgin, xo'p. Iymoni achom achom qani tug'ilgan kuningizmi? Tug'ilgan kunimi? Bugun juda ham ko'p odam tug'ilgan kuni ekan. Bu sizga mana qarang. Voy! Mana sizga. Tabriklaymiz ana.